14 ta g'olib mahallasi orasidan eng yaxshilarini tanlab olish albatta respublika komissiyasiga ham oson kechmadi. Tanlovning tuman shaharlar bosqichida 1035 ta, hududiy bosqichida esa 207 ta mahalla ishtirok etib, ularda 62500 nafardan ortiq yoshlar qamrab olindi azizlar. Hurmatli ishtirokchilar, har yerda olqishlaringiz sabab sosida bugungi ko'rik-tanlov ishtirokchilari va mehmonlarini qutlash uchun sahnamizga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senat Raisi Narbayeva Tanzila Kamalovnani taklif qilamiz. Chunki bu ko'rik tanlovini tashabbuskori umuman olganda Oliy Majlis Senati bo'ladigan bo'lsa, yonida mana shu vazirlik, idora, tashkilotlar 5 ta yo'nalish bo'yicha juda ko'p ishlarni amalga oshirishdi. Dastlab hurmatli prezidentimiz tomonidan 2 yil oldin e'lon qilingan mana shu tashabbus dastlab vazirliklarning zimmasiga tushgan edi. Hammangiz esingizda bor, bu faqat respublika miqyosida tashkil qilingan, respublika miqyosida faoliyati yo'lga qo'yilgan yo'nalishlar edi. Chunki bu yoshlarimizni kitobxonlikka qiziqtiramizmi, yoki bo'lmasam ilm-fan yo'nalishimi, yoki madaniyat, san'atmi, yoki ular o'rtasida sog'lom turmush tarzi deymiz, yoki bo'lmasam xotin-qizlarimizning bandligi deymiz. Mana shu yo'nalishlarda aniq vazirlik, idora, tashkilotlar bor. Ular respublika darajasida ishlarni tashkil qilgan edilar. Va dastlab bu 5 ta tashabbus nima ekan, qanday qilib qilar ekanmiz degan bir savollar hammamizni o'ylantirgan edi. Lekin bora-bora shunchalik sayqallandiki, bu yo'nalish, mana shu yo'nalishlar birinchi viloyatlar miqyosiga, tumanlar miqyosiga, mahallalar miqyosiga olib tushildi. Nima uchun? Chunki bizning aholimiz o'zi hammamiz mahallalarda yashaymiz. Va davlatimiz rahbari tomonidan mahallalarimizga oxirgi yillarda juda katta e'tibor berilmoqda. Nima uchun? Chunki dunyoda noyob mana shunday institut hech qaysi mamlakatda, eng rivojlangan mamlakatlarda ham mana shunday noyob institut yo'q. O'zi noyob mana shunday mahalla, jamoa, mahalla instituti birinchi navbatda yurtimizda tinchlikni, xotirjamlikni saqlashga,
umuman olganda xalqlarimiz, odam ko'p millatli xalqlarimiz birga yashashadi. Mana shu xalqlar o'rtasidagi do'stlik, totuvlik, bir-birini hurmat qilish, yoshlarni izzat qilish, umuman olganda bizni xalqimizga xos bo'lgan, ko'p millatli xalqimizga xos bo'lgan milliy qadriyatlarimizni rivojlantirish, milliy urf-odatlarimizni yana ham kengroq yoyish. Mana shu yo'nalishlarda mahallalarimiz bizga judayam katta tayanch bo'lyapti. Ayniqsa mana oxirgi yillarda ko'rib turibsizki, obod qishloq, obod mahalla degan juda katta prezident tashabbusi bilan amaliyotga tatbiq qilinayotgan loyihalar bizning mahallalarimizning qiyofasini tubdan o'zgartirib yubordi. Bugun oldingi paytdagi mahallalarni ko'pchilik tanimay ham qolyapti. Mana shu obod qishloq mahallasi loyihasi birinchi Manas qishlog'idan boshlangan edi. Hammangizga xabaringiz bor, butun respublika Manas qishlog'i tilda edi. Va mana shunday Manas qishlog'idagi bunyodkorlik ishlari bugun respublikamizni barcha hududlariga tarqaldi. Va mana shu alohida davlat dasturlari, alohida bir yo'nalish sifatida belgilanib, bunga davlat byudjetidan, mahalliy byudjetlardan juda katta mablag'lar sarf-xarajat qilinyapti. Va bugungi kunda biz mahallalarimizning qiyofasini taniy olmayapmiz, chunki ular tubdan o'zgardi. Mahallalarimizda yo'llarni obod qilish, obodonlashtirish ishlarini olib borish, yangi-yangi uy-joylar qurilishi, ayniqsa mana shu 5 ta tashabbus doirasida bizning yoshlarimiz uchun mahallalarda kutubxonalar tashkil qilinishi yoki bo'lmasam kompyuter texnologiyalarini o'rgatadigan markazlar tashkil qilinayotganligi, mahallalarimizda odamlarimiz dam oladigan maskanlarni tashkil qilinishi, bog'lar, rog'lar yaratilishi, umuman olganda biz bugun yoshlarimiz uchun hamma narsa yoshlar uchun degan prezidentimizni qattiq topshirig'i bor. Chunki nima uchun? Chunki davlatimiz Markaziy Osiyodagi eng katta davlat hisoblanadi va yoshlardan iborat mamlakat hisoblanadi. Kelajagimizni butun hammasi mana shu yoshlarimizni qo'liga ertangda hammamiz topshirishimiz kerak. Mana shu kimlarni qo'liga topshiramiz? Albatta, har tomonlama birinchi navbatda jismonan sog'lom bo'lgan bolalar, aqlan juda ham yetuk bo'lgan bolalar. Har tomonlama ertaga biz yoshligida tayyorlab bersak, ular ertaga hayotda qoqilmasdan bemalol o'zlarining yo'llarini topib oladigan biz avlodga topshirishimiz kerak. Shuning uchun mana shu 5 ta tashabbus g'oyasi mahallalarda bo'lsa, 5 ta tashabbus g'oyasi har bir xonadonga kirib borsin degan prezidentimizning topshiriqlari bor. Va bugun qaraylik, 2 yildan beri shu tashabbus amaliyotga tatbiq qilinyapti. 2 yil ichida mana 10 mingga yaqin mahallamiz bo'ladigan bo'lsa, 10 mingga yaqin mahallaning yarmida jinoyatchilik sodir qilinmadi. Qaraylik, 4 yil, 5 yil oldin agar tahlil qiladigan bo'lsak, hamma mahallada jinoyatchilik bor edi. Hamma mahallada oilaviy ajrimlar bor edi. Oila turmush darajasidagi janjallar ko'p edi. Lekin bora-bora mana qadam-qadam bizda mana shunday noxush holatlar kamayib boryapti. Sabab biz mahallada xalqimiz uchun sharoit yaratib berayotganligimiz. Sabab biz bir-birimizga hurmatimizni, e'tiborimiz bir-birimizga bo'layotgan mana shunday qadriyatlarimiz, ya'ni hurmat, izzat, yoshlarga bo'lgan izzatimiz. Mana shularda amalga oshirganligimiz tufayli odamlarimizni, nima deydi, bandligi ta'minlanayotganligi tufayli odamlarimiz mana shunday noxush holatlarga o'zlari ham yo'l qo'yishmayapti. Shuning uchun 5 tashabbus. 5 tashabbus kash etildi. Yaratildi, yetildi. O'qildi Gulistonda, ish boshlandi Bustonda. Bizda teatr, san'at, ko'p asrlik madaniyat, musiqa hamda rasm, xalqimiz qilar ta'zim. Adabiyot bosh mavzu, bobolar qilgan orzu.
İlyonlar şey görürsün, ne kadar yapar? Sanırım. Baz maral naz bir de canan oynasa, ne acab cismi mara can oynasa, davrada oynar sabah anda bulur, ay durup yıldızlı asman oynasa, azın derya sabah raks tiyatrı tamarıda, tamaşa kalamaz mı? Aman! Demek en faal kitabhan aile galibasını çift kalpten mübarek edemiz ve bana şu alkışlardan sizin için mübarek olsun. Tabi ki yiyiniz. Sizce hamraklar. Konuşma başlarkenimiz, karşılıklar sadasası da sahneye 5. teşebbüs boyunca en faal mahalle deyip topulgen Andijon viloyati, Andijon shahri, Barkamol mahalle qarorlar yo'lini vakillarini taklif qilamiz. Ularni taqdirlash uchun bandlik va mehnat munosabatlari vaziri o'rinbosari Umrzakov Bahodir Hamidovichni chaqiramiz sahnaga. Thank you.
chin dildan tabriklaymiz, qutlaymiz va albatta hozir mana shunday sovrinlarga, diplomlarga, sertifikatlarga san'at saroyida Senat tomonidan o'tkazilayotgan Mahalla 5 tashabbus beshigi ko'rik tanlovining
respublika g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tmoqda. Hozir biz mana shu tanlov ishtirokchilarining taassurotlari bilan tanishamiz. Assalomu alaykum, meni ismim Davron. Hozirgi paytda men 3-chi tashabbus bo'yicha respublika tanloviga keluvdim. Hozir 3-chi tashabbus bo'yicha 1-chi o'rinni oldik. Hozir sizlarga ozgina tushuntirib beraman. Biz shu tayyorgarliklarimiz uch kun mobaynida cho'zildi. Hozirgi paytda biz yutib chiqdik. G'alaba qozondik. Loyihamizni tushuntirib beramiz. O'tgan loyihalarimizni orasida bizda ikkita loyiha bor. Hozirgi paytda Sirdaryo donori bilan va imkoniyati cheklanganlar uchun biz birgamiz degan loyiha o'ylab topganmiz. Bu loyihalarni birinchisini tushuntirib beraman. Sirdaryo donor bu bolnitsalarga yoki qanaqadir klinikalarga yoki xalqqa donorlik kerak bo'ladi, qon kerak bo'lib qoladi. O'sha paytda biz bolnitsa va bolnitsa viloyat tomonidan qidirishni boshlaymiz qanaqa narsa. Bu loyihani o'ylab topganmiz respublikada. Bu narsa alohida yo'q. Shuning uchun biz nima qilamiz? Biz buni приложение мобиль урлова orqali hozir ishlab chiqarganmiz. И bunda telefon orqali biz уже донорларни ҳаммасини қанақа группа қон керак, нима керак, қатта яшашини, қатта манзили, телефон рақами ҳаммасини ўша ерда топиб қўйиш, уларни ўзи билан алоқалашиб. Алоқалашиб биз ўша лойиҳани ишлатамиз. Икинчи лойиҳамиз биз маслиҳат имконияти чекланганлар учун қилинган. Бу биз биргамиз деган лойиҳа. Bu freelancer birja imkoniyati cheklanganligi uchun birinchi yutuqimiz ularni axborot texnologiyalarini rivojlantiramiz. Shular bilan birga axborot texnologiyalarini rivojlantirib bo'lganimizdan keyin ularga biz ish ta'minlab beramiz. Ishimiz ta'minlashimizni niyat hech qanaqa ofisga bormaydi, hech qanaqa korxonalarda ishlamaydi. Ular uydan chiqmasdan katta daromad ishlashi mumkin. Hozirgi paytda bizda maktabgacha maktab mana oliy ta'limlarda yoki qanaqadir korxonalarda dokumentatsiyalar bilan juda ish qiyin bo'lib qolyapti va ko'p cho'zilyapti. O'shani hisobiga biz o'sha freelancer O'zbekiston birjasini qo'yib ularni imkoniyati cheklanganlarni o'tkazib qo'ysak, ular bizlarni birinchidan biz ishlarimizni xalqqa berishadi. O'zlari ishli ham bo'ladi, ishli joyli ham bo'ladi. И ular o'zida уже qanaqadir yutuqlar topadi. Biz nimaga imkoni cheklanganlarni tanlagan bo'lsak, imkoni cheklanganlar juda hozirgi paytda juda uyalchang. Xalq oldiga chiqishni uyaladilar, o'zini imkoni cheklanganligini bilgan hisobiga o'shanga biz nima qilamiz? Biz ularni mentorlik qilamiz, motivirovat qilamiz. Motivirovat qilganimizdan keyin biz ularni o'rgatamiz. Misol olaylik, kompyuter savodxonligimi, veb dizayn, veb dasturmi yoki приложение создавать qilishga и dokumentatsiyalarni ishlashga. Xo'p, imkoniyat cheklanganlar bu qanday? Bu juda-juda aqlli odamlar ularni tsili направленности bitta narsaga o'rgatib, uni o'sha tsili juda qattiq olib ketadi. Lekin biz turgan bizda odamlar u narsani 5-ta 6-ta narsaga qaragani uchun 5-ta 6-ta narsani sekinroq qiladi. O'shaning hisobiga biz o'sha dasturni o'ylab topganimiz sababi ular birinchidan juda katta savob topamiz, ikkinchidan ularga ish joyi yaratib beramiz. Biz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahridan Zingiron mahallasi fuqaro yig'ini nomidan respublikamiz poytaxti Toshkent shahriga prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbusning 2021 yil 22 aprelda Oliy Majlis Kengashi tomonidan e'lon qilingan mahalla 5 tashabbus beshigi ko'rik tanlovida g'olib sifatida ishtirok etyapmiz va bugun mana shu g'oliblar o'rtasida birinchilardan bo'lib ko'rik tanlovini sertifikatlari va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandik va biz bayramona kayfiyatdamiz. Bu 5 muhim tashabbusning imkoniyatlari prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan loyiha asosida yanada bizga sharoitlar yaratildi va biz har bir xonadonga mana shu 5 muhim tashabbusning yo'nalishlari bo'yicha kirib bordik va bugungi kunda mahalla aholisi 7 yoshidan 70 yoshgacha bo'lgan aholi mana shu 5 muhim tashabbusning ishtirokchisiga aylandi. Chunki har bir Shahrisabz shahrida har bir xonadon hunarmandchilik bilan shug'ullanadi. Xotin-qizlarimiz ayollar daftariga kiritilgan, yoshlar daftariga kiritilgan, temir daftariga kirgan xotin-qizlarni ish bilan barligini ta'minlashda bu 5 muhim tashabbus bizga dastur bo'ldi va biz mana shu jarayonda oilalarda milliy
kashlar do'stligimiz bo'lgan Iroq hududi do'stligi, kashlar do'stlik, ittifoqlarni vodiydagi adrasni ham ayollarimiz o'rganib kelib, bugungi kunda bizning mahallamizda hunarmandchilik markazi tashkil etilgan va bunda hozirgi kunda 120dan ortiq ayollarimiz adraschi, tagilamchi bo'lib o'z ish faoliyatlarini boshlab yubordilar va barcha mana shu sanatchi ayollarimiz uyda o'tirib nafaqat kashta ko'zligi bilan balki bola parvarishi bilan uy ro'zg'or ishlari ham band bo'lib oilaga iqtisodiy yordam va ko'mak berib kelmoqda. Сертификат